Rahmat, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar. Mana bu bugun bolalar shu konsertiga xush kelibsizlar. Hozir mana shu yerda bizga juda yordam bergan jajji qizchalar bu Malika Ahmedova. Kechirasiz. Rahmat. Roshan, mana shu gulni olib. Malika Ahmedova maktabini jajji qizchalari bizga juda katta yordam berishdi. Biz guruhimiz nomidan mana shu yil maktabni bitirayotgan, uje bugun bitirishdi. Barcha o'quvchilarga kelgusi ishlarida omad tilab qolamiz va sizlarga hozir Mariya deb nomlanadigan qo'shig'imizni sovg'a qilamiz. Marhamat tinglanglar. Shuhrat Karim hujrasida. Hali qarsanglar. Bayanam guruhi, marhamat. Rahmat.